Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Sirli Olam kanali. Agar siz kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying va videolarimiz yoqsa, like tugmasini bosishni ham unutmang. Qadimgi, o'rta va yangi davrlardagi eng dahshatli qiynoqlar haqida bugungi videomizda sizga ma'lumot beramiz. Demak, boshladik. Birinchi qiynoq turi bochkadagi qiynoq. Demak bu qadimda mavjud bo'lgan va bunda odamning ustiga demak bu yerda asal va sutni demak uning boshiga surtishgan va u qanchadir vaqt o'tgandan keyin bu yerga lichinkalar, har xil hasharotlar, qurtlar kelib uni yeyishgan va undan bu odamdan hech nima qolmagan. Demak bu yerda rasmda ko'rib turganingizdek holatlar tasvirlangan. Bu shunchaki dahshat. İkinci qiynoq turi misli buqa. Demak qadimgi Yunonistonda bo'lgan bu demak qiynoq turi odamlarni buqaning ichiga solishgan va tagidan o't yondirishgan va bu o't yondirishi davomida odam qiynoqqa chiday olmay, demak qichqirishga majbur bo'lgan va bu misli buqaning ichida qichqiriq buqa bo'kirayotgandek ovoz tovushlarini chiqargan. Bu shunchaki dahshat. Üçüncü qiynoq turi sementli poyabzal. Bunda mafiyalar josuslarga nisbatan shunday usulni qo'llagan. Bu yaqin davrlarda ham bu usul turlari Amerikada qo'llanilgan. 4-chi qiynoq turi qadimda Iso Masihni tiriklayin xochga mahlanish natijasida paydo bo'lgan va keyinchalik ham bu qadimgi davrlarda davom etgan. Odamni tiriklayin xochga mahlab, demak uni bog'lashgan va mixlar urishgan va shuning natijasida uni o'ldirishgan. Bu eng katta qiynoq turlaridan biri edi. 5-chi qiynoq turi eng ko'p qo'llanilgan turlardan biri arqonga osish. Bunda odamni arqonga osishgan va ularning jasadini itlarga, bo'rilarga yem qilishgan. Bu yerda uni osishdan tashqari hayvonlarga ularni bog'lab chaparcha qilib tashlashgan. 6-chi qiynoq turi bu gilyotina deb ataluvchi, demak bu yerda ko'rsatilgan asbob yordamida demak odamlarning boshini tanasidan judo qilishgan. Bu turda odamning boshini qo'yishgan va oyoq qo'llarini bog'lab qo'yib gilyotinani demak uzib yuborish natijasida boshi tanasidan judo qilingan. Videomiz yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yishingizni va kanalimizga obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolamiz.